Hayır. Hayır, tohta şaşma. Qo'lingni ko'tar. Ahvoling yaxshimi, yigitchi? Ha. Mayli. Unda boshlaymiz. Rayli, bu o'lja. So'zlarni bilasan. Yigirma soniyadan keyin yig'lab yuborma. Timer. Men bilan gaplash. Rayli, hammasi yaxshimi? Gapir. Seni ichimga kirdim. Kechir meni. Senga ziyon yetkazishni xohlamagandim. Chindan ham xohlamagandim. Seni juda sog'inyapman. Juda ham mi. Mendan nafratlanishingni istamayman. Oyi. Hoy, Eliksoni o'tdi. Iltimos, shoshmay tur. Shunchaki bu oyim, Hayli, iltimos. Azizam, ikkingizni ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman, oyi. Sen bilan juda faxrlanaman va men seni yaxshi ko'raman. Men Ey Xudoyim. Yo'q, yo'q, Rayli kerak emas, unday qilma. Rayli, yo'q. Ey Xudoyim, yo'q. Yordam bering. Yordam bering. Qo'lni qo'linglar, qo'lni oling. Yordam bering, iltimos. Qo'lni olinglar. Jenerson, Rayli. Yo'q, Rayli. Ana bo'la qolinglar, qo'lni oling.